Yonbosh парковка ni eng oson qo'yish usuli hozir ko'rsatamiz. O'ng orqa balon mana bu chiziqqa chiqqungacha yuramiz. Mana. Yuring ozgina yana. Bo'ldi. Bir bo'ldi. Ikki marta chapga burib to'g'rilab olamiz. Endi chap balon to'xtang. O'sha chiziqqa chiqqungacha yuramiz, keyin rulni полный chapga buramiz. Keyin orqaga kelaveramiz. O'zlaring ko'rib turibsizlar, oshiqcha harakatlarsiz bittada bo'ladi. Четкий. Bo'ldi, Abdulla. Abdulloh ukamiz bir urinishda ham amaliy, ham nazariy imtihondan o'tib chiqdi. Abdulloh, yaxshi bo'ldimi? Qiynalmay necha ball oldingiz? Şey 80 ball. 80 ball bilan arang o'tyapsiz, zo'rg'a. Yaxshi, kunlaringizga xizmat, sog' bo'ling.